assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan judayam mazali olcha va shokoladli tort tayyorlaymiz judayam mazali va yumshoqqina chiqadi va bir pasta tayyor bo'ladi bizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni hammasini video tagida to'liq yozib qoldiraman bismillah deb ishimizni boshlab olamiz tuxumni oqi va sarig'ini baravar idishga chaqib olamiz unli quruq mahsulotlarimizni aralashtirib qo'yamiz 125 yuz yigirma besh gramm un ellik gramm kakao va bir choy qoshiq vanilin bir choy qoshiq разрыхритelьni aralashtirib qo'yamiz oltita tuxumni oqi va sarig'ini baravar idishga chaqib unga bir yuz shakarni solib oppoq holatga kelgunicha yaxshilab mikserlab olamiz yetti sakkiz daqiqa davomida mikserlaymiz xuddi shunday holatga kelgunicha yaxshilab mikserlab oldik va oldindan eritib qo'yilgan sakson besh gramm sariyog'ni quyib aralashtirib olamiz endi sariyog'imiz judayam issiq holatda bo'lmasligi kerak oldindan eritib xona haroratida biroz sovutib qo'yamiz sariyog' o'rnida bemalol margarin ishlatishingiz ham mumkin tepadan pastga qilgan holatda sekinlik bilan aralashtirib olamiz va unli mahsulotlarimizni elakdan o'tkazib qo'shamiz va sekinlik bilan tepadan pastga qilgan holatda aralashtirib olamiz duxovkamizni esa oldindan bir yuz yetmish besh bir yuz sakson gradusda qizdirib qo'yishimiz kerak bo'ladi qolipimizni ham oldindan tayyorlab olamiz 23 diametrli qolipdan foydalandim tagi ochiq bo'lgan boshqa qolipdan ham bemalol pishirishingiz mumkin tagiga falga qog'oz o'rab pishirasiz massamizni quyib tekislab olamiz va qizdirilgan duxovkada 175 yoki 180 gradusda 35-40 daqiqa davomida pishirib olamiz pishganini albatta cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz va teskari qilgan holatda yaxshilab sovutib keyin qolipdan olamiz biskitimiz yaxshilab sovigandan so'ng uni 3 qismga bo'lib olamiz yumshoqqina biskit bo'ladi mana oralari g'ovvay qovek bo'lib yumshoqqina bo'lib pishib pish, chiqqan endi kremimizni tayyorlab olamiz to'rt yuz ellik gramm qaymoqqa ikki yuz gramm sgushenка qo'shib mikserlab olamiz sgushonka ham qaymoq ham muzdek holatda bo'lishi kerak sgushенкa o'rnida shakar upasidan ham foydalanishingiz mumkin tabga qarab uh, vanilin yoki assensya qo'shishingiz mumkin mana mikserlab oldik kremimiz tayyor bo'ldi endi tortimizni yig'ib olamiz birinchi qavat biskvitimizni qo'yib uni olchali sok yoki olchali kompot bilan propitka qilib olamiz albatta biskvitni propitka qilish shart malinali kompotdan foydalandim propitka qilish uchun endi kremimizni bir qismini solib tekislab olamiz krem ustidan muzlatilgan olchadan terib chiqdim xohlasangiz konservalangan xohlasangiz свежий olchadan ishlatishingiz mumkin ustidan ikkinchi qavat biskvitimizni qo'yib olamiz uni ham albatta propitka qilib olamiz va ustidan yana krem surib yana olcha terib olamiz uchinchi qavat biskvitimizni ham qo'yib uni ham propitka qilib olamiz qolgan kremni tortimizni ustidan va yonlariga surib olamiz xohishga qarab yasatishimiz mumkin ustiga shokoladni qirg'ichdan o'tkazib sepib chiqdim xohlasangiz ganaj qo'yhishingiz mumkin to'rt besh soatga muzlatgichga qo'yib keyin bemalol to'rtimizni kesib dasturxonga tortishimiz mumkin judayam mazali yumshoqqina olcha va shokoladli tortimiz tayyor albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ring sizlarga ham yoqadi degan umiddaman telegram kanalimizga ham ulanib oling telegram kanalimiz linki video tagida opisaniyada yozib qoldirilgan telegram kanalimizda YouTube da yo'q retseptlarimizni ham bemalol topishingiz mumkin va bundan tashqari pullik onlayn kurslarimiz ham mavjud kanalimizga <dyei> obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying videomiz foydali bo'lsa layk bosish va izoh yozish yodingizdan chiqmasin keyingi videolarimizda ko'rishguncha allohga omonat bo'ling e'tiborinz uchun tashakkur sizlarga cheksiz hurmat bilan ummu emrankeyk